Albatta kamchiliklarga yo'l qo'ygan bo'lsak, kommentariyalarda o'z fikr mulohazalaringizni yozib qoldiraverasizlar azizlar. Ahmadali ukamizni judayam ko'plab obunachilarimiz so'rashdi. Avvalo boringlarga shukr. Bu azizlar Botirjon ukamiz judayam qo'l gul usta. Men to'g'risi ishlarini ko'rishlaringiz mumkin. Avvalambor assalomu alaykum. Yaxshi insonlar, yaxshimisizlar? Bizni kuzatib turgan Oqun vlog kanalini ashaddiy muxlislari yana bir bor assalomu alaykum. Azizlar, tinchmisizlar, omonmisizlar? Karantinlar bilan charchamasdan ulug' ro'zai Ramazon oyi muborak bo'lsin hamma-hammaga. Ro'zalarni qiynalmasdan tutyapsizlarmi? Ilohim Alloh sabr toqat bersin hammalaringga. Mana shu ro'zador insonlarimizga Allohdan sabr toqat so'raymiz. Azizlar, mana bugün uyda qolib menam ozgina bo'lsa ham shu uyga hisson qo'shilsin, uyda bir ish qilay deb menam bugun uyda qoldim. Uyda juda ham ko'p ishlar taxlanib ketgan ekan. Uyda albatta ustalar bor edi. Hozir uborka ishlari ketyapti. Kinchagina berdi mana. Mana shunaqa ishlarni qilishi bu gulxonamiz azizlar. Uylakish biz uchun hobbi, shaxsan men uchun. Güllerge kızıqamış için üydemekle kalıp arkalı turdaki güllerin kupaytır gendir derdim hemen ama o güller yine yine sıkhanamız var. Azizler, bugün yıkıladığım işim az ustalarga körüp havas kıldım, oturup plitke basışı yaptım. Ben şu plitke basitken jarayonda körüp bir havas kılıp ustaga derdim bir yaş usta ukamiz bor Botirjon, baraka topsin, juda ham quli gul usta. Uni ustozlari Sardorbek akamiz bilan birgalikda mana bizni xonadonda xizmat qilishyapti. Avvalo bu insonlarga ham rahmat, juda ham quli gul ustalar ekan. Mana shu Botirjon ukamizni iltimos qilgandim, uka, shu menga ham ozgina bo'lsa ham o'rgatsangiz qiziqaman. Albatta, plitka bosishga qiziqaman. Fizikcha o'rgatsangiz-u, shu qo'ldan kelgancha mana shu o'rgansansam, "Hay, yo'q aka, bemalol" deb o'rgataman dedi. Xudo xolasa mana bu yerda 3ta xonacha, ya'ni hojatxona, yechinish xonasi hamda dushovida dushxonasini plitkasini qoqish kerak edi. Shu 1ta xonasini berdi. Ya'ni shu dushxonasini berdi, bemalol qo'l o'rganaverasiz dedi. Hozir bitta xonani bosishyapti. Oldin ko'rib olamanda qana bos yo'llarini. Undan keyin sizlarga qisqacha bo'lsa ham ko'rsatishga harakat qilaman. Ammo videoyimizni oxirigacha ko'ringlar, juda ham qiziq video bo'ladi. Xudo xolasa aytmoqchi, obuna bo'lmaganlar shuna qo'ng'iroqchani bosib qo'yasizlar. Yoqsa like, yoqmasa dislike. Endi buguncha uyda qolib, ertadan yana yaxshilik sari otlanamiz, ko'chaga chiqib ketamiz. Bugun kichi ishlar to'planib qolgan ekan uyda. Shu ishlar tinch nasib bo'lmasa-ga, chunki uyda qoldik. Bugun uyda qolib, siz ham uyda qoling. Uyda qoling, mana shunaqa vaqtlaringizni ro'za mahalda mazmunli o'tkazishga harakat qiling. Vaqt o'tadi albatta. Ko'pchilik aytishi mumkin, "Men seni boshqa qiladigan ishing yo'qmi?" Yo'q, bor ishim. Lekin shu shuni ham sizlarga ilindim. Qani albatta kimgadir qiziq. Qolaversa mana shu Ahmadali ukamizni juda ham ko'plab obunachilarimiz so'rashdi. Avvalo boringlarga shukr. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Tez orada mana shu Ahmadali ukamizga ham karta qo'yiladi. Oz qoldi, oz kunlar qoldi. Albatta o'zlaringizni beg'araz ko'maklaringizni berishlaringiz mumkin. Haqiqatan ham bu bola siz kabi saxovat pesha, qo'li ochiq insonlarda ko'magiga juda ham muhtoj. O'zlaringiz holatni ko'rdilaringiz. Bu bola juda ham yosh, albatta yashashga, baxtli bo'lishga buni ham haqqi bor. Ajoyib siz sabab, siz azizlar sabab mana shu yigit oyoqqa turib albatta bir quvonchli kunlarda ko'rish nasib qilsa degan umidda shu ishni boshladik.
Mana shu Ahmad Ali ukamizni yolg'iz qo'ymaysizlar degan umidda biz siz azizlarning ko'maklaringiz bilan biz ko'pchiligimiz albatta azizlar oz-ozdan yig'sak hali aytadingiz ustozimizning bir chiroyli gapi bor. Toma-toma ko'l bo'lur deydi. Agar ozgina-ozginadan tashlasak-ham mana shu ulug' ayyomlarda bir ihson qilib, yaxshi niyatda Alloh yo'lida mana shu bolaga yordam qilsak Xudo xolasi yaxshi bo'ladi degan umidda. Mana shu beg'araz yordam berayotgan barcha aziz insonlarimizga nima deymiz? Ilohim birlaringa ming bersin. Topganlaring faqat to'y tantanalarga nasib qilsin. Azizlar, siz qatori mana shu yigitimiz ham Ahmad Ali ukamiz ham baxtli bo'lsin. Bo'lmasa turdik azizlar, boraylik sekin. Atasim qolganini video tariqasida bir qiziq qilib oboramiz. Ha, aytmoqchi. Mana shu klipga bosish jarayonida azizlar bir ajoyib qadrdon akamiz bor. Marg'ilonlik xush ovoz xonanda Umidjon Mamatov akamiz, ya'ni xonanda akamiz qo'shiqlaridan foydalanganman. Bu sizlarni albatta zeriktirmaslik uchun. Ko'ringlar bo'lmasa. Yo'q, hormayman Botirjon. Assalomu alaykum. Olyapsin charchamasdan? Alay qiynalishlar yo'qmi? Yo'q. Endi menga qaysi xonani berasiz? Keyingi xona sizga. Dushdir. O'rgatasiz endi. Qo'ldan kelgancha. Bu azizlar Botirjon ukamiz juda ham qo'l gul usta. Men to'g'risi sizlarni ko'rishlaringiz mumkin. Qilayotgan ishini ko'rib tan berdim. O'zi yosh bo'lishiga qaramay, juda bir shijoatli yigit. Qo'li gul ustiga baraka topsin. Albatta mana shu Botirjon ukamizdan mana shu klipga bosish sirlarini ozgina o'rganamanda, so'ng mana shu dushavoyni menga topshiryapti. Ishonib qo'ldan kelgancha harakat qilaman. Bumiz tomosha qildi. Yo'lida
Mana azizlar, ishimizni ham yakuniga yetib kelyapmiz. Albatta ustalar yordamida qilishni o'rganishga harakat qilyapmiz. Mana oxirini bossak, undan keyin yakunini chiqaramiz. Qana chiqqanini albatta ko'rasizlar. Albatta kamchiliklarga yo'l qo'ygan bo'lsak, kommentariyalarda o'z fikr mulohazalaringizni yozib qoldiraverasizlar azizlar. Endi buni mana uringa qo'yamizda. Xohlasa bu tana qasi bordi qopqoqani. Xo'sh endi. Mana uni yopamiz. Xohlasa hamma yo'q joyda. So'm keldi. Mana borgan. Borgan yo'q. Kerak yotgan. Xo'sh. Degan umiddaman. Qisqacha bo'lsa ham mana uyda bekor o'tirmang. Mana shu bo'sh vaqtda mana shu ustamiz Izzatullohga, Botirjonga ozgina yordamlashib, mana shu plitka qo'yish usullarini oz bo'lsa-da o'rgandim. Bu ustalarimizga ham rahmat, sog' bo'lasiz. Mana bir chiroyli qilib ketyapsiz.